Salom do'stlar, men Master Uz. Men bilan sizlar bilan men sizlar bilan o'ynayman va oshnam Asadbek bilan o'ynayman. Mana bizning churvaqamiz men bilan urushmoqchi. Lekin churvaqa bo'lgani uchun 9-level. Mashhur o'zlar salomlar. Mashhur o'z zo'r bo'lsa kerak. Obunachilar Fayozov akaga ham rahmat. PUBG'dan men har doim Fayozov aka bilan PUBG ko'raman. Uning PUBG'sidan mana biz uchun mana PUBG ketdi. Lekin bu haqiqiy PUBG'ga o'xshamayapti. Bu nima? Yo'q, PUBG. Agar bu yoqda Fayozov aka bo'lsa, men unga obuna beraman. Yo'q, shotka bordimi? Qaranglar, qaranglar. Yo'q. Kalladan olti taylarda aka. Artefakt, artefakt. Artefaktlarga ham salom. Qishloqining burni xafa bo'lmanglar, burni qishloqining burni uzunda. Uzunligi uchun hech narsa yeyolmaydi. Hatto chicholmaydi. Chim chim chim. Mana endi xayrlashamiz va mana men, mana Julian tentak menga aytyapti. Nima qilsam, mana yana aylantirish. Mana men uchun, mana mening diamantlarim, tanishib chiqinglar. Mana brat, brat Bobik, mana Bobik, tanishinglar. Bu Bobik. Obuna bo'lmasalar tentak bo'lasizlar. Bu Bobikka obuna bo'linglar. Bu Bobikka, bu Bobik meni ota bobomdan qolgan. Tushunapsizmi? Bu Bobikni zo'r denglar. Mana men ko'zi ko'r bilan uchrashishim kerak. Ko'zida ochkisi yo'q. Uxlab yotgan paytda ishtoniga siyvora. Aka bitta. Aka bitta menga. Mana o'yin ketdi yana. Mana men mana bu ko'r uchun men yo'q, mana bu orolda bitta baqirayotgan bitta tentak bor ekan, shuni shu baqiryapti. Yo'q, so'zga xo'r, bu yoqqa. So'zga xo'r. Iltimos, M Frozen bilan men jang qildiringlar. Menga obuna bo'linglar. Hech qachon menga obuna bo'lmasdan turmanglar. Mana bizning Bibi ham keldi. Shu zo'rmikin? O'tash, chichib qo'ysa. Mana bizning chaqalog'imiz. Tentak, tentak, tentak. Valsga o'ynaydi tentakmisan? Endi videoni to'xtat, videoni turadi. Videomiz